Assalomu alaykum. Qo'qon shahar agrotexnika do'konimizdan video обзор qilyapmiz. Kommentariyalarımizga ko'p akalarimiz сеялка larni so'rashyapti. Сеялка lar narxlari bilan aytinglar deyishyapti. Сеялка larimiz bor. Xo'p, сеялка larimizni xo'p 20 razmerligidan ham bor. Ham urug' ham don ekadigan razmerimizdan ham bor. 10 lik razmerdan ham bor. Xo'p, 13, 14 razmerliklarimiz bor. 12 razmerliklarimiz ham bor. Насадка lari hammasida shu 20 tacha насадка si bo'ladi, har xil насадка si shu beriladi. Насадка lari narxlarini aytib o'tamiz. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, 1 million 300 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha narxlari chiqadi. Xo'p, 10 lik razmerlilarimiz oynaklari bo'ladi, o'zgaradigan bo'ladi razmerdan razmerga. Xo'p, mana bu variantimiz ham don ham urug' ekadigan variantligimiz 1 million 500 ming so'm. Hozirgi kunda narxlari 1 million 500 ming so'm. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, доставка larni kelishilgan holatda qilib beriladi. Hamma razmeridan bor сеялка larimizni 10 lik, 12, 13, 17, 20, xo'p, 12 ga 15 hamma razmerdan bor. Kimga kerak bo'lsa, telefon qila olasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahari, Yangi bozorda joylashgan. Shular.